Qizlar, hozir pasport almashtirishga keluvdik-da. Biz o'yladik, что очередь bo'ladi, nimadir dokumentlarni tayinlashimiz kerak deb o'yladik. Xullas, kelsak umuman очередь yo'q. Davay bo'ldi, o'tiring deyapti-da. Menga keyin, voy dedim. Keyin ro'mol bilan tushsa bo'ladimi desam, yo'q dedi. Amani sochim yog' bo'lib yotibdi, kir bo'libdi. Keyin to'xtamda to'g'irlab olay desam, to'g'irlang dedi. Tarobaro yo'qmi desam, o'zingizda yo'qmi dedi. Keyin, voy to'xtang, o'z nechigacha ishlaysizlar dedim. 6gacha dedilar-da. Keyin bo'ldi, unda uyga borib tayinlanib kelaman. Qachab chiroyliroq tushing. Birinchi pasportimda shunaqa xunuk tushganman va shu urod bo'lib. Hozir ham shunaqa bo'lmasin dedim-da. O'shancha 6gacha ishlashar ekan deb uyga borib, hozir sal-pal ham cho'lkamni oldim. Yoshligimizda dimda quritardik-ku cho'lkani o'zini. Tepadan olib bo'shatib, yuvib, quritib, так вот приличныйroq bo'lib kelaman. Bitliqi bo'lib tushmaysan. Bitliq emasman.